Assalomu alaykum. Yaxshi kayfiyat ila chorshanba oqshomini Toshkent telekanali hamrohligida o'tkazayotgan aziz qadrdonlar. Assalomu alaykum. Har vaqt o'z yaqinlarining koriga yarashga va imkon qadar ularga yordam berishga tayyor azizlar. Efirda siz nima deysiz tok shousi va bizning bugungi mavzuimiz e'lon qilinadi. Tanlovda adashdim deya nomlangan. Aziz mehmonlarimiz, bu mavzuni tanlashimizning asl maqsadi bor. Sababi shundaki, bizni kuzatuvchi tomoshabinlarimiz orasida o'zlarining hayotiy tajribasidan, achchiq qismatidan nolibgina qolmay, balki ana shu vaziyatlar boshqalarga o'rnak bo'lsin deb aytadiganlar ham bor. Shulardan 2 nafarning ovozli murojaatlari bizga yetib kelgan ayni lahzalarda studiyamizga yig'ilgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deya aynan ushbu ovozli murojaatlarni tinglashga chorlab qolamiz. Birinchi ovozli murojaat egasi bugun hayotlarining bir qisminigina bayon qilganlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Turmush qurganimga 18 yil bo'ldi. Boshida hammasi ertakdagidek edi. Ko'ngil qo'ygan kishi menga uylandi. Hayotini men bilan bog'ladi. Ammo birinchi farzandim tug'ilishi bilan u inson o'zgara boshladi. Farzand oila oldidagi mas'uliyatini unutdi. Lekin shu asnoda men oilam, o'g'lim uchun yashashda davom etdim. Eng yomoni, men ikkinchi farzandimizga homilador bo'lganimda turmush o'rtog'imning xiyonatini bilib qoldim. Asabiylashdim. U bilan bo'lgan janjal tufayli homilamam nobud bo'ldi. Kechirdim, yana kechirdim. Uchinchi bor homilador bo'lib yana o'g'illik bo'ldik. Oradagi erimning xiyonatlari afsus tugamasdi. Ajrashib ketay desam, bolalarimni o'ldirish bilan qo'rqitardi. Butun umrim shunday qo'rquv hadikda o'tdi. Nihoyat ajralishga ariza berdim. O'sha kuni meni butun mahalla bo'ylab sudrab, urib, tepganidan keyin navbatdagi kaltaklarga chidolmadim. Men o'limdan qo'rqmasdim. Yagona qo'rquvim bolalarim hali kichkinaligi. Ularni hali oyoqqa qo'yolmaganim edi. Militsiyaga ariza yozdim. Ekspertiza xulosasidan shifokorlar hayratga tushdi. Ayol kishini bu darajada do'pposlash buni vahshiy ham qilmaydi. Jonis temirdan ekan singlam. Agar hoziroq bunga chek qo'yilmasa, nogiron bo'lib qolasiz deyishdi. Ikki marta sudga chaqirildi, bormadi. Uchinchi bor sudga chaqirilganda esa hali zalga kirmay turib meni ko'rishi bilan tashlandi. Sud binosini koridori bo'ylab sudrab haqorat qilib olib chiqishga urindi. Axirana bas zo'r ajratishdi. Atrofdagi odamlar erimni aqldan ozar darajasidagi g'azabini ko'rib hayratda qochdi. Uni bir tomonga olib, ayol advokat bir shapaloq tortdi. Bu uni battar g'azablantirdi. Men undan qochib sud zaliga navbatim kelmasa ham yugurib kirdim. Jon jahdim bilan sudyaga qarab, agar hozir ajratmasangiz, ertaga o'ldirgandan keyin ajratganingizda foydasi yo'q, deb men yig'lab yubordim. Ajrim. 2 oy ajrimdan keyin bag'rimga shamol tekkandek bo'ldi. Keyin bolalarimni olib ketib, ularni menga qarshi qayraydigan bo'ldi. Bolalar umrimda otasidan bunday mehr ko'rmagandilar. Ularga otasi bilan yashash boshqacha quvonch berardi. Bunday ota ularni orzusini ro'yobidek tuyuldi. Aytganlari muhayyo, umrlarida bormagan joylarga borishgan. Xullas, aldagani bola yaxshi. Bolalarimni meni tashlab otasi bilan ketganiga hech ham chiday olmadim, ammo lom-lom demadim. Qaynonam ayol bo'lib meni tushunmasdi. U sen bolalardan foydalanma. O'g'lim ularni otasi degan gapini takror-takror qo'ng'iroq qilib aytaverardi. Mening osoyishta kunimga shu yerda yakun kela boshlagandi. Bolalar o'z uyini sog'inib, otalarini boshlab kelishdi. Keting desam, bolalar qayerda bo'lsa, men ham o'sha yerdaman. Men ular bilan yashayman deb uydan chiqmadi. Eh. Azoblarim yana azoblarga ulandi. Endi erim ochiqchasiga xiyonatini yashirmaydigan bo'ldi. Nahotki vijdoni qiynalmasa. Nahotki shu darajada insofsiz bo'lsa. Eng achinarlisi ishlab kelgan hamma pulim, ro'zg'or, to'lovlar, bolalarni dorusiga yo davolashga ketsa ham erim bir so'm ishlab topay demasdi. Bolalarni bo'lgan-bo'lmagan bahonalar bilan jazolardi. Ana endi o'g'illarim otalarining haqiqiy yuzini ko'ra boshlashdi. Eh, ularni ham joni otasini qattiq zarbalardan bebahra qolmadi. Men ularni joni og'rimasin deb oraga tushardim. Orada mushtidan ham, terkichidan ham qurib qolmasdim. Mana hisoblasam 18 yildan beri men tekin xizmatkor, pul topuvchi, ishchi. Erimni ta'biri bilan aytganda, erini norozi qilgan gunohkor ayol ekanman. Bu dunyodagi eng qimmatli narsalar ham men uchun shu insonsiz bir kunim oldida qadrsiz. Ammo hayotimdan ming o'chiray desam ham ketmaydi. Afsus, ming afsus, yoshlik yillarimda tanlaganim umidimni puchga chiqarib hayotimni barbod etdi. Orzularimni sindirdi. Qalbimni parcha-parcha qildi. Tanlovda adashdim. Juda qattiq adashdim.
Mana asosiy sabab ham aniq bo'ldi. Turmush qurishdan avval qahramonimizning o'zlari tanlovda adashganliklarini aytib o'tdilar. Xuddi shunday fikrlarni tinglashni boshlaymiz. Birinchi navbatda pedagogga so'z bersak ayni muddao bo'lardi. Nargiz opa, marhamat. Aslida uyda notinch vaziyat bo'lgan oila farzandlarining darslarni o'zlashtirishida muammo bo'ladimi? Assalomu alaykum barchaga. Barchangiz xush kelibsiz. Men Yunusobod tumanidagi 273-chi maktabda boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Ish faoliyatimga 18 yil bo'ladi. Biz asosan 1 sınıftan 4 sınıfgacha ders beramiz. Bu voqealarni biz amaliy tarzda juda ko'p ko'rganmiz. Chunki sınıfta 35-40 nafarga yaqin o'quvchilarni o'qitamiz. Bu jarayonda shunday vaziyatlarga duch kelamizki, qaysidir bolani ko'zi maysroq ko'ramiz. Qaysidir bolada qo'rqoqlikni sezamiz. Qaysidir bolada shunaqa sho'xlik, qaysidir bolada og'ziga kelganini hech qiynalmasdan yomon so'zlar bilan o'rtoqlarini so'kayotganini ko'ramiz. Bu vaziyatni keyin sekin-sekin o'rganishni boshlaymiz. Baribir sitmoqchi oilaga borib taqaladi-da. Biz keyin yakka tartibda oyisi, adasi, buvisi chaqirib gaplashganimizda biz o'ylagandek bo'lib chiqadi. Oiladagi notinchlik bolani tarbiyasiga, ta'lim olishiga juda ham katta o'zini o'rnini ko'rsatadi. Chunki u notinch oila bo'lgandan keyin u yerda hozirgi voqeani eshitgandek ota bilan ona bir-biriga qattiq baqir-chaqir bo'lyapti, urush bo'lyapti. Qaysidir bola uni ko'rib eti qotadi. Uni quloqlariga eshitadi. U narsa unga oddiy holdek tuyuladi. Qaysidir bola juda ham qo'rqoq bo'lib qoladi. Hattoki o'qituvchi savol berganda ham qo'rqib turganini sezamiz-da. Qaysidir bola esa juda ham bir xaligi yuvosh, o'zini fikrini bayon eta olmaydigan darajada bo'lib qoladi. Men xohlardimki, mana o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytaman, bu voqealarni ko'p borib oilaviy muhitga borib taqaladi. Muhit juda ko'p narsani hal qiladi. Chunki men aytardimki, ota-onalarni bolalarni bolaligini o'g'irlashga, shu bilan birga kelajagini o'g'irlashga ham bizning haqqimiz yo'q. Chunki bu bolani kelajagi oilaga bog'liq, ustoziga bog'liq. Keyin u mehribon uydan topa olmagandan keyin ko'chadan qidirishni boshlaydi. Baxtiga yaxshiroq mehribon inson ro'bora kelsa, xo'p. Agar sal noto'g'riroq insonga ro'baro kelib qolsa, shu bilan u insonning hayoti ham, bolani hayoti ham bir umrga barbod bo'ladi. Shuning uchun biz nima uchun kurashamiz pedagoglar? Tezroq o'shani topaylik, kalavar uchun topaylik degan maqsadda biz o'sha bolani mehriboni, mayli onasidan, otasidan ko'rmagan mehrni biz bera qolaylik. Bizga aytsin dardini, sirlarini bizga aytsin, bizga yorilsin. Mayli biz ona bo'la qolaylik, ko'chadan boshqasini topmasdan oldin degan harakatda bo'lamiz. Men o'ylaymanki, bu ota-onalar hozir faqat o'zini o'ylash kerak emas. Bu yerda endi farzand dunyoga keldimi, Allohning ne'mati. Farzandlar uchun ham ba'zi bir narsalarga ko'z yumib, sabr qilib, yo'lini topib yashash kerak endi. Nargiz opa, fikrlar uchun tashakkur deymiz. Demak, yuqorida ovozli murojaatni eshitdik. Marhamat, Adib opa, aynan yangragan ovozli murojaatga sizning fikringiz. Assalomu alaykum, Boburjon. Hozircha nima deyishni ham bilmay qoldim, bilasizmi? Shunaqa chuqur mashu o'ylab qoldim-de, bu ayol haliga bir nimaga tushib qolgan. Na hayotini davom ettira olmaydi, na oilasi bilan yaxshi turmush hayot ko'ra olmaydi. Farzandi deb hamma narsani yutib, eriga ruxsat berdi qaytib kelishga. Lekin hayot yana murakkab bo'lib, janjal, moddiy tomondan yetishmovchilik va ezish bir barobar emas, yana 2-3 barobar ko'paydi. Shuning uchun men o'ylaymanki, aziz erkaklarimiz, otalarimiz sahar chuqur o'ylashlariga kerak. Oila bu juda muqaddas dargoh deb bekorga aytilmaydi. Qarangki, hozir to'g'ri aytdilar ustozimiz, aynan shu muhit oiladagi jarayon farzandlarimizda juda chuqur ta'sir qoladi. Bu nafaqat o'qishda, bu kelajakda o'z o'rnini topa olmaydigan bo'lib, oilaga munosabati juda ham og'ir bo'ladi va kelajakda
o'sha hayoti, o'sha jarayon qanday bo'lsa shunaqa ketishiga bu zamin bo'ladi. Shuning uchun men o'ylardimki, juda ko'p oilalarga kirganimizda duch kelardi, lekin hozirgi murojaatni eshitib juda ham og'ir vaziyatga tushib qoldim. Bu ayolni metinligi, bu ayolni bu chidamligiga balli sabri, irodasi, sabri, irodasi, toqatiga Judayam og'ir vaziyatda. Lekin yordam berishga ham nima deyishga hozir ojizman. Nima uchun? Tashab keting, erizi desamiz. Farzandlari bor. Farzandlarini o'ylab, otasi yonida bo'lsa boshqacha bo'lardi desa, mana endi baribir ota tomonidan ham onani oldida yashaganda baribir og'ir vaziyatlarga tushyapti farzandlar. Shuning uchun men o'ylardimki, o'sha erkakga men aytaman. Farzandlaringizni hech bo'lmasa o'ylang. Mayli ayolingizni shuncha haqorat qilib, shuncha ularga zab berib, shuncha qiynadingiz. Lekin farzandlaringizni o'ylasangiz, men o'ylaymanki, har bir narsa insonni qo'lida. Yaxshi gap ham, yomon gap ham, yaxshi ish ham, yomon ish ham. Agar farzandlaringizni kelajagini o'ylasangiz, men o'ylaymanki, siz ham boshqacha bo'lasiz. Albatta. Aslida oilalarning ajrimi bu jamiyat uchun katta yo'qotish hisoblanadi. Tinch va farovon oila jamiyat hayotida ham katta yutuqlar bilan o'zining ijobiy hissasini qo'shadi. To'g'rimi Nilufar opa, siz nima deysiz? Marhamat. Assalomu alaykum avvalambor. Hammalarga xush kelibsizlar. Taklifingiz uchun rahmat. Hozir murojaatchimizni hamma so'zlarini eshitib turib, endi baribir men o'zim FHDO mudirasiman. Bizni amaliyotda bunaqa masalalar juda ham ko'p uchraydi. Endi FHDO bo'limida o'zi asosan o'rtada farzandi bo'lmagan yoki farzandlari voyaga yetgan, mol-mulki nizolari bo'lmagan er-xotinlarni ajrim masalasi ko'riladi. Lekin o'rtada voyaga yetmagan farzandlari bo'lgan taqdirda yoki mol-mulki nizolari bo'lgan taqdirda bu albatta fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarida ko'rib chiqiladi va sudning hal qiluv qarori asosida biz dalolatnoma yozuvlarini qayd etamiz. Bu murojaatchimizni hozir mana pedagogimizni so'zlarini eshitdik, bobam bilan so'zlarini eshitdik. Lekin mana ko'p holatlarda nimaga duch kelamiz? Ayol aytayaptilar, shuncha harakat qildim, hammasiga ko'z yumdim. Xo'p, ota hozir kelib birga yashayapti, lekin nosog'lom muhitda u farzandlarni katta qilishdan hech qanaqa bir naf yo'q deb o'ylayman. Chunki sabab mana hozir jamiyatimizda to'g'ri demokratik davlatda shuncha bizga yengilliklar, qulayliklar yaratilyapti. Haq-huquqlarimizni davlat tomonidan muhofaza qilish juda katta ahamiyatga ega bizda. Lekin albatta shunaqa nosog'lom muhitda katta bo'lgan bolalardan kelgusida o'zini oilasiga nisbatan ham nafrat. Bu kelajak avlod ertaga turmushga chiqish kerak, oila qurish kerak. Shu o'zini oilasini o'g'il bola o'stirishayotgan bo'lsa, u albatta u yigit kishi ertaga uylanadi, oila quradi, o'zlarini farzandlariga nisbatan ham gapimiz bor-ku, qush uyasida ko'rganini qiladi. Albatta, oilaviy muhitda nimani ko'rib katta bo'lgan farzand, albatta, kelgusida o'zini taqdirida ham shunday faoliyatda davom etadi. Bu uningcha oddiy holat bo'lib qoladi. Bunaqa nosog'lom muhitda yashashdan hech qanaqa bir foyda yo'q. Hozir mana albatta mana hozirgi holatni ko'rib o'tirishimiz mumkinki, bu ayolga tazyiq o'tkazilyapti. Bunaqa holatlarda bu ayol bemalol o'zlari ichki ishlar bo'limidagi profilaktika inspektoriga murojaat qilib himoya orderini olishlari mumkin. Bunaqa ayol kishini aytib o'tishlari bo'yicha xor qilish, qadr-qimmatlarini, shanlarini bu barchani oldida, nafaqat jamiyatni oldida, farzandlarini oldida ham bunaqa kaltaklash, nosog'lom muhitni keltirib chiqarish hech qanaqa foydaga o'rin yo'q. Shu sababdan bu ayolimizga bemalol himoya orderiga murojaat qilishlari mumkin. Himoya orderi bu nima? Tazyiqqa uchragan ayollarni haq-huquqlarini himoya qilish orderi. Ya'ni o'sha tazyiq o'tkazilayotgan kishi tomonidan qanday tazyiq o'tkazilsa, unga albatta chora ko'riladi.
boshida ma'muriy javobgarlik ko'riladi. Keyin kelgusida kerak bo'ladigan bo'lsa, jinoiy javobgarlikka tortilish holatlari bor. Bizda bir ajoyib bor, o'zbekchilikda bir udumdi. O'sha odamni boshidan o'tgan mana qancha zug'um o'tkizmasin, qancha oilasiga nafrat bo'lmasin, bu narsa davom etaveradi. Lekin uni ma'muriy javobgarlikka tortib yoki jinoiy javobgarlikka tortib, unga nisbatan shtraflar qo'llanganda, jarimalar qo'llanilganda, ular albatta o'ylab qolishadi. Chunki hamma ko'rasiz, hozir moddiy tomonlama juda ham oilani har tomonlama ta'minlash juda qiyin masala. Cho'ntagidan ortiqcha jarima to'lasa, u odam sal bo'lsa ham o'ylab qoladi. Ey, men nima qilyapman o'zi? Mas'uliyatni his qiladi. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan SMS yo'llangan, bunaqa tajovuzkor, nodon, bemehr erni kechirish kerak emas. Oila buzilmasligi uchun er haqiqiy erkak bo'lishi lozim. Na otalikka, na erlikka yaramaydigan erning boridan yo'g'i yaxshi deya fikr taqdim etilibdi. Yana bir FHDYO xodimi studiyamizga tashrif buyurganlar. Gulruh, siz aynan ushbu fikrlarga qo'shilasizmi? Bizning o'zbekchiligimizda, milliy an'analarimizda qiz bola kichkinaligidan shunday singdiriladiki, oilani asrab qolish kerak. Oilada nima bo'lsa, tosh kelsa kemirib, suv kelsa simirib, oilani hamma kamchiligi bo'layotgan mana shunaqa voqealarni bosh yorilsa do'ppi tagida yashirib yashash kerak deb qizlarga singdiriladi. To'g'ri, bu juda ham go'zal odat. Lekin buni o'zini chegarasi bor. Buni noto'g'ri ishlatish va o'ta darajada o'zining shaxsiy ruhiyati, shaxsiy menini sindirib, bolalarning ruhiyatini, oilaviy muhitni buzish darajasida bu amaliy an'analardan foydalanish xato deb hisoblayman. Chunki inson har qanaqa millatda ham, har qanday jamiyatda ham, har qanday dinda ham eng ulug' ne'mat. Eng ulug' zot hisoblanadi. Alloh taolo yaratganlar ichida eng oliysi insondir. Insonning qadri, sha'ni, qadr-qimmati, ruhiyati, qalbi hamma narsadan ustun turadi. Xuddi siz aytib o'tgan an'analarni hamisha hayotda qo'llaydigan, oilani saqlab qolish kerak, sabr qilish kerak deb oilalarga tushuntiradigan yana bir mehmonimiz Zamira opa, marhamat. So'z navbatini sizga taqdim etamiz. Bugungi ovozli murojaat egasiga ham o'z fikringizni qolasizmi? Mana shunday vaziyatda haqiqatan ham ayol kishi sabrli bo'lsa yaxshi bo'lib ketarmikin? Yoki buning foydasi yo'qmikin, Zamira opa? Assalomu alaykum. Menimcha boshida aytdilarki, yaxshi yashadik dedilar. Demak, tangani u tomoni ham, bu tomoni ham bo'lish kerak, mani nazarimda. Chunki kechagina bir shunaqa voqea bo'ldi. Boshida bu yerda uchinchi shaxs ham aralashgan. Endi o'sha hamma narsa nimadan kelib chiqadi? Oilaviy muhitdan kelib chiqadi. Masalan, o'sha qaynana, qaynata, misol uchun kelin, kuyov, shularning orasidagi bir-biriga bo'lmagan mehr oqibatdan kelib chiqadi-da. Boshida bular ham aytdilarki, biz yaxshi yashadik, keyinchalik borib hali nima xiyonatni boshladi. Demak, bunga sabab bo'lish kerak. Chunki tangani bitta tomonini emas, ikkinchi tomonini ham ko'rishimiz kerak-da. Sababi kim? Ayol kishimi, ya'ni turmush o'rtog'i? Yo, endi bu yerdachi, misol uchun mana kechagi bo'lgan voqeada ham aytibdi-ki, biz yaxshi yashagandik, to'rtta farzandi bilan-da. Endi hozir deydi, meni kiyimlarimga qaramayapti, menga beetibor bo'lib qoldi xotinim. O'shaning uchun men majbur bo'ldim, deyapti. Kechagina ko'rdik shu holatni. Demak, men nima demoqchiman? Demak, bularda ham boshida yaxshi yashab turib, keyinchalik xiyonat bo'ldi. Degan debatdilar, keyinchalik ikkinchi bolamdan keyin mana shunaqa holatlar bo'ldi debatdilar-da. Demak, o'tda ham bir narsa bo'lgan bo'lish kerak. Bu o'zidan o'zi bo'lmaydi. Agar har doim siz eringizga yaxshi munosabatda bo'lsangiz, zo'r munosabatda bo'lsangiz, u o'zidan o'zi kelib bu ishni qilmaydi-ku. Lekin birinchidan bu erkakni bu qilgan ishiga men ham qo'shilmayman. Birinchidan erkak bo'lib shu oilani yukini bo'yningga oldingmi? Uni vazifalarini bajarib qo'yish kerak. Ikkinchidan farzand tarbiyalab olsanmi? Ertaga shu farzandingdan senga shu yomonlik qaytmasligi uchun oldin mehr berib qo'yishing kerak. O'shaning uchun men erkaklarimizga aytmoqchi bo'lgan gapim, erkak bo'ldingizmi, o'zingizni joyingizda turing. Ayolni ayol qilib yaratdimi Alloh? U sizga omonat. Bu omonatga xiyonat qilmang hech qachon. Rahmat fikrlar uchun.
Aynı lahzalarda psikologlarning fikrlariga quloq tutamiz. Albatta oilalarning ahil bo'lishida munosabatlarning ahamiyati qay darajada? Marhamat Sanjar aka. Assalomu alaykum. Hozir mana murojaat qilgan ayollarimizni eshitganda shu narsani ayon bo'ldiki, bizlarning hammamizni shunaqa ehtiyojlardan biri ba'zan xavfsizlik ehtiyojimiz degan bor. Mana xavfsizlik ehtiyoji birinchi navbatda farzandlarda oiladagi muhit hisoblanadi. Qachonki oilamizda, ya'ni ota-ona munosabatidagi yaxshi munosabat bo'lsa, qanchoki farzand ana kelajagi uchun xavfsizligini qissagina rivojlanish bo'ladi. Ya'ni o'qish faoliyatida, maktab faoliyatida bemalol o'zini dadil qadam bosa oladi. Lekin mana aynan mana shu holatlar tufayli afsuski, uydagi janjal muhiti asosida yoki ota-ona ajrimi asosida bola o'zini xavfsizligini yo'qotib qo'yadi va o'qish faoliyatidan ko'proq uy faoliyatiga o'tib qoladi. To'g'ri, tanasi sinfda, maktabda o'tirishi mumkin, lekin xayoli doimo uyda bo'ladi. Hozir ayolimiz aytgan so'zlarga qaraganda 3 ta xavf, ya'ni hayotiga bo'lgan tahdid xavfini eshitdim, hissiy irodaviy emotsional tahdid xavfini ko'rdim va kelajakka bo'lgan xavf tahdidini ko'rdim. Bular aytibdi 18 yildan beri. Lekin boshida ahamiyat berdim, birinchi farzand tug'ilgandan keyin o'zgarib qoldilar deyapti-da. Bizda shuna psixologiyada narsa bor, infantilniz deyiladi. Ya'ni qanaqadir ma'noda erkak kishi 25 yoki 30 yoshda bo'lishi mumkin, lekin oila qurgandan keyin, farzand ko'rgandan keyin javobgarlikdan qochish hissi paydo bo'lib qoladi, qo'rquv hissi. Ana shu qanaqadir emotsional, ruhiy hali bola ruhiyatida qolib ketgan insonda uchrab turadi. Javobgarlikdan qochish hissidan. Balkim shu asosida ham shuni muammo kelgan bo'lishi mumkin. Biz endi psixologlar aybdor qidirmaymiz, biz sabab qidiramiz. Bu yerda asosiy sabablardan biri erkak kishimiz o'zini g'azabini, nafratini, ya'ni hissiy irodasini boshqara olmayotganligi. Ana shu g'azabga berib, ayol kishining urushlari umuman olganda sog'lom psixikaga ega bo'lgan inson hech qachon ayol kishiga qo'l ko'tarmaydi. Yoshlikda qanaqadir psixologik travma bo'lganmi yoki bilmadim, yoki qo'rquv bo'lgan buni agar shu insonni o'zi psixologga murojaat qilib shu muammoni agar ustida ishlasalar albatta bu yechim bor, yechimi yo'q emas. Bu yerda tavsiya bizga mana shunaqa ayollar bizga murojaat qiladiki, mana shunaqa erim uradi yoki ichkilikka berilgan yoki uyda har doim janjal, nima tavsiya berasiz deganingizda biz albatta ajrim tavsiya bermaymiz. Biz uzoqlashish tavsiya beramiz. Qanaqa 3 oy, 6 oy muddatga uzoqlashing, balkim eringiz mana shu yo'qotish hissini his qilsa o'zgarar degan ma'noda. 3 oy, 6 oydan keyin yana misol uchun o'zgarsa, marhamat, hayotingiz davom etaverasiz. Agarda bo'lmaydigan bo'lsa, unda 2 ta yo'l doimo beramiz. Yoki eringizni, ya'ni mana shunaqa insonni boricha qabul qilasiz. Ya'ni uradimi, chekadimi, urishadimi, yoki qabul qilmaysiz. O'sha 3 oy, 6 oy muddatda har ikkala taraf ham shu vaziyatga o'rganib qolsa-chi? Bizda de psixologiya endi insonga tanlovini o'zimiz berib qo'yamiz ularga. Tanlov degan narsa. Da, to'g'ri, o'rganish degan mana ahamiyat bergan bo'lsanglar, ayol kishi nima dedi? Uzoqlashgandan keyin 2 oy usiz yashaganimda barimga shamol tegdi dedi. Ya'ni psixika qanchalik bo'shashdi deganida, lekin yana eri qaytib kelgandan keyin yana xuddi shu psixika qanchalik stressga tushgan holat bo'ldi. Yana qanchalik bu to'g'ri yoki qanchalik bu noto'g'ri men ifodalanmayman, sababi tanlov o'zlarida. Lekin farzandlari bunaqa psixologik qiyin vaziyatda o'sishi bu ularning kelajagi xavf. Bu ularning kelajagi xavf. Bu tanlovni shuning uchun turmush o'rtoqlarga, ya'ni erlarga tavsiya berardim. Albatta mana shu hissiy muammolar bor, shu hissiy muammolar ustida ish olib borishga va ayollarga ko'proq tavsiya berardim, o'zlarini xohlayotdilar. Ya'ni kelajakda shu inson bilan o'zlarining hayotini ko'ryaptilarmi? Ko'rmayotdilar. Faqat ajrimda bitta narsaga diqqat qaratmoqchi bo'laman. Mana biz ko'p sud jarayonlarida ishtirok etamiz deb ajrimda nimani ko'raman? Ota-ona ajrashayotganda bolalari ongini manipulyatsiya qilishni boshlashadi. Qanaqa ma'noda? Oying yomon yoki ading yomon? Va hokazo vaqt. Farzand uchun bu narsa xuddi jarroh stolida narkozni jarroh qilayotgandek og'riq bo'ladi. Farzand ota yomon, ona yomon degan narsani qabul qila olmaydi, hazm ham qila olmaydi. Shuning uchun ota-onalarga tavsiya beraman, agar sizlar o'rtoqlaringizdagi ajrim bo'yotgan bo'lsa, bu sizlarning muammoingizlar. Bu ajrimga zinhor va zinhor farzandlar qo'shib bo'lmaydi. Ya'ni farzand manipulyatsiya qilib bo'lmaydi. Demak, siz suhbatingiz davomida tanlov o'zlarida deyapsiz, ovozingiz murojaat egasi esa boshida ming afsuski tanlovda adashdim deyaptilar. Ya'ni ular boshida tanladik shu insonni. To'g'rimi? Tanlov o'zlari qaror qabul qildilar. Qaror qabul qilgandan keyin qarori natijasiga javobgarligan o'zlari. Hozir ham tanlash imkoniyatlari bor. Hozir ham bor. Hozir ham bor. Rahmat aytamiz. Bizga yo'llangan yana bir ismimiz. Assalomu alaykum. Men Chimkentda yashayman. Yusuf Boyev, Murodjon. Bir kam dunyo shunday mehnatkash, sodda kelinlarga jahilli, kalta o'ylaydigan kuyovlar uchraydi. Yana aqlli, hunarli oilam deydigan yigitlarga ayollar prinsipga boradigan, tirnoq ichidan kir qidiradigan kelinlar uchraydi deya fikrlar taqdim etilibdi. Demak, Oybek Mingboyev, marhamat, siz nima deysiz? Assalomu alaykum.
hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilarim. Men Andijon viloyatidagi radio kompaniyasida jurnalist bo'lib faoliyat yuritaman 13 yildan beri. Albatta, oila turmush deganda jamiyatning bir bo'lagi hisoblanadi oila. O'zimiz yosh bo'lganimiz bilan mana shunday jarayonlarga juda ham duch kelamiz. Bizga ham murojaatlar bo'ladi. Aynan mana shu hududlarda yarashtirish komissiyalariga birga borib, shu syomkalarda ishtirok etganimizda mana shunday holatlarni ko'rib, to'g'risi o'zim yosh bo'lsam ham taajjublanaman. Hozirgi mana shu ayolimizning murojaatini eshitib turib, to'g'risini aytganda oilada erkak ustun, lekin qaysidir ma'noda o'ylayapman, ayol qayerdadir adashgan. Chunki boshida psixolog aytgandek, bular juda ham baxtli yashashgan, lekin vaqtlar o'tgandan keyin bu o'rtadagi munosabatlar aslida soviy boshlagan bir-biriga. O'ylayapmanki, bu yerda mana shu ayol qayerdadir xato qilgan. Aslida biz ayolga rahmimiz kelayotgandir, lekin ayol qayerdadir xato qilgan. Ayol qayerda xato qilgan bo'lishi mumkin. U ayol bechora oilasini boqaman deb faqat ishlasa, farzandlariga qarasa, hamma narsani tayyor qilib qo'ysa-yu, lekin erkak kishi xiyonat qilsa. Endi bu joyda faqat shu oila boqish yoki bu joyda ana shu siz aytayotgan narsalar bilan ayol agar chalg'iydigan bo'lsa, eriga e'tibor yo'qolib qoladi. Demak, ishlamaslik kerak edi. Shundaymi? Birinchi navbatda albatta erga e'tibor berish kerak ayol. Shundagina boshqa nima deydi, ayollarga yoki boshqa bir insonlarga mehri tushmaydi, e'tibori tomonga tortiladi. Tushunarli. Rahmat fikrlar uchun. Azam, siz turmush qurganmisiz? Yo'q, hali. Lekin tanlovda adashib qolishdan hozir qo'rqib qolmadingizmi? Ha, albatta, bu borada bizda juda ham qattiq o'y xayol bo'ladi. Biz ham adashmaslik harakat qilamiz. Ochiq aytganda faoliyatimiz bo'yicha, aktyorlik faoliyatimiz bo'yicha hozir murojaatda eshitganman, o'sha ssenariy esimga tushdi. Bir filmda ishtirok etganmiz. Aynan o'sha filmda bosh qahramon rolim menda bo'lgan. Men ham xuddi shunaqa insonni o'ynab berishim kerak bo'lgan. Xuddi shunday qanday xiyonatkor? Yo'q, bu yerda mana bunaqa bo'ladi, qisqa qilib aytaman. Ish orqaga ketadi, ichkilikka beriladi, bor alamini ayolidan oladi, uradi, bosh qiladi. Oxiri oqibat, ming afsuski, kayfda kelib qaynonasini o'ldirib qo'yadi. Buni endi chustvovat, buni endi his qilish hozir ikkita narsani o'ylab o'tiribmanda, o'sha ssenariyni o'qib chiqqanimizda tayyorgarlik bo'yotganda men bu narsani o'zim singdirishim kerak, men aytaman o'zimga o'zim qanaqasiga davomman. Chunki bu yerda oilada erkak kishi na bo'ynida haq bo'ladi, ayolining haqqi, farzandining haqqi bo'ladi. Hozir bu erkak juda katta haqqi xiyonat qilyapti. Xiyonat bu juda yomon narsa har tomonlama. Bular hozir odatda muammolarini janjal, to'polon, yo'g'ons ko'chaga chiqib ayish ishrat bilan hal qilaman deb o'ylayaptilar. Mayli hozir yoshdir, belida kuchi bordir, chumchagida puli bordir. Ertaga hammasini Xudo bittada tortib qo'yadigan bo'lsa, yer bilan bitta bo'lib qoladi. Chunki hop, kelajakda oila qurganingizda ayolingiz sizga e'tibor bermasdan qolsa, siz ham xuddi shunday holatni amalga oshirgan bo'larmidingiz? Chunki menimcha erkak kishiga ayol kishi emas, balki o'sha erkak kishi ayoliga e'tiborliroq bo'lishi kerak. To'g'ri, endi bu borada misol uchun biz hozir tanlovimizda o'zimizga mosini qidiramiz, ham fikr bo'lishimiz ana, har tomonda bir-birimizni qo'llab-quvvatlash, har sohada birga tushunish, faqatgina misol uchun o'z teoriyamizni oldinga qo'yib qo'yib shu teoriya bo'ladi degan narsa bo'lmaydi hayotda. Bir-birini tushunish kerak bo'ladi. Bu narsada endi agar ayolda ayolim qanaqadir nisbatan menga e'tibor qaratmayaptim, demak menda xato bo'libdi. Qattadir tarozi pallasida nimadir og'irlik qilyapti. Yo menda, yo unda. Mana shunday o'ylashingiz bu yaxshi. Azizlar, siz nima deb o'ylaysiz? Agarda fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, albatta Telegram botimizga yozib yuborishingiz mumkin. Bizda esa hozircha qisqa reklama. Azizlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bizning bugungi mavzuyimiz tanlovda adashdim deya nomlangan va bizga yo'llanayotgan SMS'lar soni juda ham bisyor, imkon qadar o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Hozir esa auditoriya mehmonlarimizning ham fikrlarini eshitamiz. Akrom aka, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Bu yerda endi faqat erkak kishi deb emas u. Balkim ayol kishi o'sha paytda yaxshi pul topgandirlar o'zlari. Pullar bo'lgandirlar.
Şu sebepten kim de sebep olup birbirliğe doğru kimi koyandır. Şu sebeple buluşuya mümkün ki. Biraz katı kolroq buluş gerek yemez mi ki erkek kişi? Belki şunun için hem ayol kişi bemalol yürüyendir. Buluş gerek erkek kişi. Lekin bu da ayol kişi pul topkenine gelip erkek cilovunu kolunu beri koyan buluşu mümkün değil. Bu avazlı müraciyeti eşitkenimizde macbur bulgeler işleşke. Oilasini boqishga va nechtadir farzandini boqishga. Keling, hozir yana bitta ovozli murojaatimiz bor, uni birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Tanlovda adashdim. Qattiq yanglishdim oila qurishda. Birinchi ayolim bevaqt hayotdan ko'z yumgandan keyin dunyo ko'zimga qorong'i bo'lib ko'rindi. Lekin kutilmaganda bu ayolni uchratdim. U ham birinchi turmushdan ajralib, hayotda kuyganlardan biri ekan. Oila qurib, hayot yo'limizni birlashtirdik. Boshida hammasi yaxshi edi. Ra'no hammaga xushmuomila, ochiq so'z edi. Onajonim bilan tez til topishib olishdi. Bolalik bo'ldik. Hamma xarxasha va injiqliklar mana shundan boshlandi. Bolani ro'kach qilib, hali u doktorga, hali bunisiga olib chopdi. Keyin mashina talab qilishni boshladi. Alohida chiqib yashagisi kelib qoldi. O'sha boshida tanigan Ra'nodan asar ham qolmadi. Yana bolalik bo'ldik. Alohida yashay boshladik. Bitta o'g'il bo'lish ham qiyin ekan. Onam, oilang tinch bo'lsa bo'ldi bolam, borib yashay qol oilam bilan dedilar. Onamni desam xotinim, xotinimni desam onam xafa. Ikki o'rta orasida qoldim. Eng yomoni xotinim meni hurmat qilmay qo'ydi. Men uning uchun faqat pul manbai bo'lib qoldim. Ishdan uyga kelsam ham bolalar bilan oldimga chiqmaydi. Ovqatlanishim ham ko'chadan. Agar vaqtida so'ragan pulini bermasam, uyda katta janjal boshlanadi. Ajrashishga ariza tashadim. Bu haqida unga aytsam, o'zi allaqachon siz bilan yashagim kelmay qolgan edi, yaxshi qipsiz ariza beribdi deb. Endi ketavering bu uy menga va bolalarga, yoki bolalarni o'zingiz boqasizmi dedim. Yonimda umr yo'ldoshim deb yurgan insonimdan bunday gaplarni eshitish to'g'risi menga juda alam qildi. 10 yillik umrim xuddi filmlardek ko'z oldimdan o'tib ketdi. Xullas, tanlovda qattiq adashgan ekanman. Afsus, sud hali hamon bizni ajratgani yo'q. Bolalar borligi uchun muhlat berar ekan. Bolalarning alimentini to'lashdan qochyapti deb o'ylamang. Men hatto bolalarimni o'zim bilan olib qolishni ham o'ylayapman. Mana ovozli murojaatni eshitdik. Birinchi ovozli murojaat egasi ayol kishi, studiyamizdagi mehmonlarimiz esa ayollar deyarli ayollarni yonini olishdi, erkaklar esa erkaklarni. Hozirgi ikkinchi ovozli murojaat egasi esa erkak kishi. Erkaklarda ham adashish uchrab turar ekan. Fikrlarni eshitishda davom etamiz. Marhamat, Nasib opa. Studiya hurmatli tomoshabinlar. Men bundan necha yil oldin xotin-qizlar raisi bo'lib ishlaganman, ancha bo'lgan bunga. Men o'shanda ko'p narsalarni ko'rganman, boshimdan o'tgan, ko'zim bilan ko'rganman. Masalan, erki bitta ayol bo'lardi, eri butun umri ichib, urib, uni qiynab, ovqat qilsa ham yomon deb, magazindan narsa, tayyor narsa olib olsa ham yomon deb otib, narsalarini butun umr qiynab kelgan. Shu erki oxir qand kasalligiga duchor bo'lib qoldilar. Birinchi bitta oyog'ini, keyin ikkinchi oyog'ini kesishdi. Yotgan joyida ham ayolini qiynab, ovqatlarni otib yuborib, bemaza deb kim bizga yetardilar-da. Iltimos, non pishirsangiz, ovqat qilsangiz, menga olib chiqib sekin bersangiz, men shu ovqatni shularga beraman. O'zlari pishirganlar shu ovqatni. Desan, achchiq ovqating ta'mi yomon, bemaza deb urarkanlar. Biz olib chiqsak, voy, bir ham shirin bo'pti, nega sen shunaqa qilmaysan deb maqtab-maqtab yerkanlar. Endi o'lishlardan 15 kun, 10 kun oldin ham xuddi shunaqa ahvol bechara ayol yig'lardi-da, men shunaqa kuyib ketdim, shu inson hech qachon menga yaxshi gapirmadilar. Mayli, shunaqa bo'lsa ham shunaqa yaxshi ayol edilar, hech qachon yomon gapirmasdilar, gap qaytarmasdilar. Hurmatlarini qilib, oq yub, oq tarab shu eriga yaxshi qaradilar. O'lishidan 1 soat oldin shu inson ko'ziga ko'rinadi-yu, insonni o'lishidan oldin hamma narsani sezadi. Onasi, meni kechira olsang kechirgin, men seni butun umr qiynaganman, iltimos meni kechirgin, mendan rozi bo'lgin deb o'lishidan yarim shu 5-10 minut oldin rozi rizoligini so'rab, rozi qilib ketgan ekanlar-da. Mana aytaman, erkaklar ehtiyot bo'linglar, ayolinglarni yaxshi gapirib hurmat qilish kerak. Ertaga bir narsa bo'lib yotib qolganda o'zingizlarni ayolinglar kuningizga yaraydi. Ana ko'chadagi chiroyli ayollar qaramaydi. Adashmaganlar, shunday demoqchimisiz? Adashgan, lekin maqsad majburdi.
Lekin ayol matonatli bo'lgan. Albatta, yana bir SMS'ga ko'zim tushdi. Jurnalist Rohat Qurbonova yozib yuboribdilar. Men ekspertning gapiga qo'shilmayman. Agar boshda yaxshi yashab, so'ng erkak aynigan bo'lsa, bu yerda ayolning aybi yo'q. Ayolni doimiy ravishda uradigan erkak hech qachon oqlanmaydi, deb yozib yuboribdilar. Va yana erkaklarimiz auditoriyada o'tirishdi, ularning fikrlari ham biz uchun qiziq. Marhamat, siz nima deysiz? Assalomu alaykum barchaga. Men Samarqand viloyat televideniyasida muharris sifatida ishlayman. Endi to'g'risi turli xil holatlar ko'rganmiz ham, eshitganmiz ham. Ikki tomonda ham ayb bo'lishi mumkin. Birinchi boynaga birinchi murojaat bo'yicha eshitdim, hozir 1 yildan keyin o'zgarib qoldi, deyapti. Demak, u rashk tufayli bo'lyapti, boshlanishi xiyonat qilganligi uchun. Aslida u odam 1 yildan keyin xiyonat qilmagan bo'lishi mumkin-da. Avvaldan ham bo'lgan. Demak, ayol kishi kech bilib qolgan. Ayol kech bilib qolgan. U odam o'zgarib ham qolmagan. Shu ayolni o'zida bo'lgan, uni qandaydir kayfiyatini buzgan bo'lishi mumkin, shunday qilyapsan degan bo'lishi mumkin. Uni o'ziga qaytarish yo'llarini izlash kerak edi. Erkak kishining bo'ynagida ayblashdan oldinda. Menimcha ko'proq shu erkak kishining ko'nglini ola bilish kerak deyman. Tushunarli. Rahmat fikrlari uchun. Zulxumora opa, siz negadir fikrlarga norozi nigohlar bilan qarab turibsiz? Men shu mavzu ochganingizda bitta o'quvchim esimga tushdi-da, agar ruxsat bersangiz aytib bermoqchiman. Yozgi ta'tilda o'quvchilarni oromgohga olib borganmiz. Shunda bitta o'quvchim bor edi. Hech qachon bir kulib, bir to'polon qilib yo bir zavqlanib yuradi bolalar, baqir chaqir qilib, yeb ichib, shu hech qachon shunaqa ko'rmadi. Bir kuni menga aytadi: "Maylimi ustoz", dedi, chetga borib yig'lab kelsam dedi. "Voy, nima deganing bu? Kim xafa qildi seni?" desam, "Yo'q, bular hech kim xafa qilmadi. Prosta ana onamni hozir otam urayotganmikin, pastayana otam uradi-da. Mana shu yerda uradi", dedi. "Shunga men xavotir olaman. Onamni o'zim lagerga kelib xato qilman", dedi. "Men bunda bola-da, bir 10 yoshmidi, 12 yosh?" Hayron qoldim, bir yuragim ezildi. Aytadiki, ana onamni uradi, shu bekor kelib bizga qochib ketardi, qochishi onamni derazadan tashlab qochishiga ruxsat, yordam berardim, deydi. "Bekor kimman, shunga o'ylanyapman", deb yig'lab kelsam maylimi, desa, shunaqa o'zim ham siqilib qoldim. U bolani keyin har doim e'tibor berib yuradigan bo'ldim. Haligi xuddi tasavvur qiling, bolada xursandchilik, bolalik zavqi yo'q-da. U qani g'amga botgan bir qarib qolgan odamda xuddi anu film bo'ladi-ku, yo'qotilgan bolalikda bosh qahramonni o'ynayotgan bir bolaga anaqa qilib, necha yilgacha u bolani anaqa qilib o'ylab yuraman-da, shu bolani ko'rsam, o'shunga o'xshash bolani ko'rsam juda g'amginida, chetga chiqib yig'lab kelsam maylimi, dedi, yana odob bilan so'rayapti. Shunchalik anaqa qilardi, o'sha hozir esimga tushdi. Keyin shuna qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Rus tilida va отношения всё сложно deydi. Bu juda qiyin masala. Maslahat berish juda oson. Mana mana shu yerda hozir 15 ta odam o'tirgan bo'lsa, 15 ta odamni 15 xil taqdiri bor. Hammani 15 xil dunyo qarashi bor-da. Bunaqa to'polon qiladigan, shunaqa kun bermaydigan erkak yaxshi yomon havo yaxshi bo'lar, yomon odam yaxshi bo'lmas degan gaplar ham bor. Umrini o'tkazib, janjal qilib, bolalarini qo'rqitib, bolalardan bunaqa bolalik zavqini tortib oladigan otadan kechib yorish kerak. Albatta, bu aytib bergan voqeangiz ba'zi bir erkaklarga o'rnak bo'ladi deb o'ylaymiz. Hozir yurtimiz tinch, ishlar ko'p, masalan, o'sha ayol ishlab, bolalar ertaga tez katta bo'ladi, o'zlari tinch, ana zavqlanib hayotdan, parklarga borib o'ynab, tinchgina, hech bo'lmasa osha qotin tinchib, tinch uxlab turib yashasa deb, ana birinchi murojaatchiga shunaqa maslahat berardim. O'zi aslida doka nima deydi, esi ketgan er xotinni orasiga tushadi. Bu juda qiyin masalada. Hozir mana o'zimni taqdirimni aytib bersam, hozir unga boshqa show qilish kerak. Alohida bir mavzu qilib sizni chaqiramiz. Hozir mana shunisi deyolmayman. Aslida o'zi ikki inson oila qurgandan keyin albatta bundan keyin kelajagini faqat o'zlarini emas, balki farzandlarini endi o'ylashi kerak. To'g'rimi, Anora opa? Bolaga shunchalik bolaga ta'sir qilganki, haligi xursandchilik garmoni deydimi, mana psixologlar o'sha
garmoniya, shastya, radosti shu narsa yo'qolib qolganda, shunchalik g'amgin, shu yuragida bitta tugun bo'lib turadi. Har doim ko'zini ochdida yosh turardi. Shu bola meni o'sha lager oromgohda ishlagan tugaguncha meni yuragimni ezib, yuragim nima deydi, u boladan juda ham hava anaq qilardim-da. Rahmat, rahmat fikrlar uchun. Rahmat Anora opa. Hayajonlanishing, qadrdonlarim. Tanlovda bizan davrda yana deb gapiraman 78. Biz har doim mana biz ham ayol bo'lgan, biz ham bolali bo'lganmiz. Erkagini xo'jayinimizga tik qaramasdik. De, bu tarbiyaga bog'liqmi deyman de. Ayol kishi hamisha erkakdan bir pog'ona past turish kerak. Bo'lmasa baravar kelsa erkak g'azablanganda erkak bitta gapirsa xotin ayoli ikkita gapirsa shuni Anora opa bir pog'ona past turgan ayolga fikringiz qanday? Mana hozir bir pog'ona pastlar, lekin kalta kiyapti. Yo'q, bir pog'ona past turib, yo'q, men agar erkakni jahli chiqib turgan bo'lsa ko'rish kerak, men o'z g'azab kelayotgan paytda ayol kishi o'zini sal bosib turish kerak, yo'q bo'lsa etga chiqib ketish kerak. Qochish kerak. O'ziga kelgandan keyin Anora opa aytingchi, mana keling hozir boshqalarga ham o'rnak bo'lsa, real holatni gaplashaylik. Endi hayotingiz davomida turmush o'rtog'ingiz musht bergan paytlari bo'lganmi? O'sha paytda jim turganmisiz? Men endi xo'jayimlar rahmatli 16 yil yashadim. 16 yil endi to'g'ri. Hech qanaqa san menga bormaganman. Ishdan kelardik, kutib olardik, borib qattiq ham gapirmasdilar bosh. Bizan davr umuman yana davr kelaman, boshqacha bo'lgan. Hozir to'g'ri endi hamma nima. Bu yerda hozir ayolni ham birinchi ovozli ayolga ham kimdir bir nima o'rgatgandir. Bir xilla borki, hayoti bir xillani hayoti uchinchi shaxs paydo bo'lgan. Nima bo'lsa, o'rtaga tushib olib shu ikkalasini urushtirishga yo bo'lmasa nima qilishga harakat. Anora opa keling, hozir siz gapiryapsiz. Guli opa negadir o'zlarini qo'yarga joy topa olmay zo'r qo'yibdilar. Buni sababini so'rab ko'ramiz. Guli opa tinchlikmi? Hozir Anora opa 16 yil yashab biror marta urushmaganman, tortishmaganman deganingizga bir haligi latifa esimga tushib ketdi. Demak, yashamagan ekansizlar-da? Yoki tomda yashaganlar. Hayotni qizig'i aslida mana shunda deb aytib olingiz-da. Bu mumkin emas-da, uch bir bo'lishi mumkin emas. Uzr, hazillashdim. Gulapa, marhamat. Assalomu alaykum hammalarga. Men hozir bu mavzuni eshitib juda ham hayron bo'lganman-da. Birinchi o'sha nimaga erkak bu mana shaxsan fikrim bu erkak emas. To'g'risida ayol bechora mehr ko'rmagandan keyin shunaqa erkakda murojaatga nisbatan aytayapsiz bu gapni. Birinchi murojaat. Aha. U ayol kishicha bilasizmi, mehrga talab bo'ladi-da. Mayli bir yil yashaganmi, 2 yilmi, 3 yilmi, to o'sha mashina erri uyiga kelib muhitga o'rganguncha bilasizmi, qanaqadir erkakroq bo'ladi. Keyincha shu eridanchi anaqadir mehr ko'rgisi keladi. Endi erkak kishi birinchi farzand tug'ilgandan keyin aynab ketdi deyapti 1 yildan keyin. O'zingiz o'ylang, odamlar tirnoqqa zor, qana qilib aynab ketishi mumkin? Ko'cha to'la to'g'ri xotin o'zini xotinini birovga afzal ko'rishi qanday yaxshi? Qani o'zingiz o'ylanglar, bu bechora bolalar bor deyapti. Ertaga shu bolalar katta bo'lsa, uyda anaqani ko'rib, o'sha bolalar ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana odam onamiz shunaqa qilgan deydi, ertak bu bola ham o'g'il bola deyapti. O'ylangandan keyin o'sha xotinni uradi. Nimaga desangiz, uydagi muhitga o'rganadi shu bolalar. Psixikasi уже mana shu uyga rivojlanib ketgan. Otasi nima qilsa, o'g'il bola otaga yaqin bo'ladi. Ota nima qilsa, o'g'il bola shuni qilishga tushadi. Qiz bola onaga yaqin bo'ladi. Butun o'zini sir atvorini onaga aytadi. Endi u bechora ayol mana 18 yil deyapsizlar, 16 yil bo'pti. A mehr ko'rmagandan keyin nima qilish kerak qani? Ayollar juda ham mehrga. Men o'zi mana 53 yil yashadim xo'jayinim bilan. Mana azgin kechigida mana bugun 1 oy bo'ldi, berib qo'ydik. Uyda hamma narsa bo'lishi mumkin. Erkak kichik ko'chadan kelgandan keyin har xil xarakterda keladi. Jahli chiqqan bo'ladi ko'chadan boshqa qilgan. To'g'ri aytyaptilar. Ayol kishi sal eriga undoq bir mehrli bo'lib anaqsa erkak kishi, lekin bu ichyapti-ku. Ming ayol kishi erkagiga mehr ko'rsatgan foydasi yo'q. Guli opa aytingchi, kelinlaringiz bor? Ha? Kelinlaringiz bor. Ha, 5ta kelin. 5ta keliningiz bor. Hech o'sha kelin tanlovda adashmadiganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Kelinlarim mana hozir ekranga qarab turgan bo'lsa kerak, kelinlarim tilla. Xo'p, o'g'illaringiz qo'l ko'targan payt bo'lganmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Qanday maslahatlar bergansiz to'ydan avval? Men to'ydan oldim, kelinlarim mana endi
iki gün, üç gün o'tganingizga o'tkazib qo'yib, bularga beseda qilaman. Nimalar degansiz? Yetaman. Uyingizga mana ertangi uyga borasizlar. Yillar davomida 15 kunda men sizlarni uyingizga jo'natdaman. Chiroyli bo'lib, men sarpalardan chiroyli kiyinib boringlar. Ikkita kelinlaringizga qanday maslahat beraman? O'g'illarimga aytamanki, kelinni rayiga qara. Ana. Hurmatini qil. Sen ayolni hurmatini qilsang, xotini ham xuddi shunaqa hurmat qiladi. Ayol kishida mas'uliyat iki barobar ko'proq bo'ladi. Nimaga kech o'sha uyda qaynota bor, qaynona bor, ularga muomala qilish kerak. Kechqurun er ishdan kelgandan keyin chiroyli qilib kutib olish kerak. Choy berish kerak. Adasi nima yeysiz, nima qo'yardi? Eringizdan so'ragin de, mana hali hali oy nima ovqat qilsa, eringizga telefon qilib so'ra, nima yegisi kelyapti, o'shani qilaver deyman. To'g'risi. Sizning fikringizga o'xshash SMS yetib kelibdi. Assalomu alaykum. Ayoliga yaxshi gapirish kerak doim. Ayol kishini urish erkak kishiga mumkin emas. Erkaklarga maslahat, ayollarini urmasinlar, shunda hayot go'zal bo'ladi, debdilar. Ayni lahzalarda bizda reklama, undan so'ng esa fikrlarni eshitishda davom etamiz. Marhamat. Inson tanlovda adashmaslik uchun nima qilish kerak? Marhamat, qisqa-qisqa xulosaviy fikrlaringizni eshitamiz. Tanlovda adashmaslik uchun ayol kishi o'ziga bir qarash kerak. Erkak kishiga. Erkak kishiga. Masalan, uyga kelganda o'ziga qarab, o'ziga qarab atirlar sepib, salani qilsa ko'cha chiqib ketmaydi erkak kishi. Kechachon. Endi ayol kishi o'ziga qarab yaxshi muomalada bo'lsa, hammasi o'shanda erkak kishi e'tiborli bo'ladi. E'tiborli bo'lib, ayol kishiga ham e'tibori bo'ladi. Rahmat aytamiz fikrlar uchun. Marhamat, qisqa-qisqa xulosaga fikrlarni eshitishda davom etamiz. Baribir bilasizmi, bu to'polonlar, bu hammasi bekorga yetilmayapti, bolalarga ta'sir. Har bir narsani muhokama qilishda qanaqadir jarayon bo'lishi kerak. Ota farzandlaridan uzoqroq bo'lganda muloqotda bo'lish kerak. Lekin hozirgi birinchi eshitgan o'sha ovozimizda aytib o'tiribdilar. Sudrab urib, ko'chada ham, uyda ham farzandlari oldi, bu bo'lishi mumkin emas. Nima bo'lgan taqdirda ham. Ikkinchi murojaatda qarang, erkak shunchalik e'tibor berib, shunchalik mehr bersa ham ayol kishi o'zini, demak, u oila qurish uchun emas, shunchaki joyga ega bo'lish uchun bo'yapti deb o'ylayman. Zamira opa. Hozir bular aytdilar, 16 yil yashabsiz-ku, siz yashamagan ekansiz dedilar-ku. Men bularning fikrlariga qo'shilmayman. Men masalan 45 yildan beri yashayman, lekin hali biror marta meni sandimaganlar. Doim sizga murojaat qilamiz bu bo'limizga. Chunki o'rtamizda mehr oqibat bor. Mehr oqibat. Rahmat aytamiz Zamira opa. Allohga behisob shukr, bekorga 5 ta farzand tarbiya qilinmadi. 5 ta farzandni yana ulardan hozir 16 ta nabira. Bular hammasi bekorga emas. O'sha oilada totuvlik, tinchlik, bir-birimizga bo'lgan mehr oqibatda orqasidan deb o'ylayman. Albatta har bir inson turmush qurar ekan, albatta biriga mehrli, oqibatli bo'lish kerak. Albatta, albatta ko'z tegmasin oilangizga deb qolamiz. Azizlar, bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga sekin-astalik bilan yetib bormoqda. Maqsadimiz kimlargadir ko'zgu tutib, tinch oilasini qadriga yetishga chorlash edi azizlar. Bizga SMS'larni taqdim etgan barcha qadrdonlarimizga tashakkur deymiz. Be'tibor bo'lmaganingiz uchun rahmat. Aynan fikrlar turfa xil, aynan ushbu fikrlardan bitta donasini o'qib eshitaman. Men faqat ikkinchi murojaatni eshitdim. Hozir 90% ayollar erini pul manbai deb hisoblaydi. Bu erkak bolalarini o'zi bilan olib qolish kerak. Ayoldan voz kechib yuborgani yaxshi degan fikr taqdim etilibdi. Bu ularning fikrlari. Biz esa shu fursatlarda keyingi didor qadar xayrlashadigan onlarimizga yetib keldik. Albatta, umid qilamizki, bugungi taqdimlarimiz sizlarga ham eslatma bo'la oladi. Doimo oilangiz tinch bo'lsin, bir-biringizni qadringizga vaqtida yeting. Siz nima deysiz, talk show'sining keyingi didorlariga qadar omon bo'ling. Yana ko'rishguncha. Salomat bo'ling.